11 va 18 aprelga qadar ob-havo prognozi. Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib, bir dona like bosib qo'yishni unutmang. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida havo o'zgaruvchan bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Faqat 15 aprelda ayrim joylarda yomg'ir yog'ishi momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Shamol o'zgaruvchan yo'nalishda 7-12 metr/sekund tezlikgacha esishi mumkin. 14 aprelda ba'zi joylarda 13-18 metr/sekund tezlikgacha kuchayishi mumkin. Harorat kechasi 10-15 daraja iliq bo'lishi mumkin. Kunduzi 23-28 daraja iliq bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Faqat 16 va 17 aprelda ayrim joylarda yomg'ir yog'ishi momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Shamol o'zgaruvchan yo'nalishda 7-12 metr/sekund tezlikgacha esishi mumkin. Harorat kechasi 11 aprel va 13 aprelgacha 10-15 daraja. 14 va 15 aprelda 12-17 daraja. Kunduzi 11 va 12 aprelda 23-28 daraja iliq bo'lishi mumkin. Toshkent, Sirdaryo, Jizzax va Samarqand viloyatlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Faqat 16 va 17 aprelda ayrim joylarda yomg'ir yog'ishi momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Shamol o'zgaruvchan yo'nalishda 7-12 metr/sekund tezlikgacha esishi mumkin. Toshkent, Sirdaryo, Jizzax va Samarqand viloyatlarida havo kunduzi 12 va 11 aprel kunlari 20-25, 13 va 15 aprel kunlari 20-28, 16 va 18 aprelda 18 va 23 gradus issiqlikda bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. 11 va 15 aprelda yog'ingarchilik kutilmaydi. Faqat 11 va 12 aprelda Qashqadaryo viloyatining ayrim joylarida yomg'ir yog'adi, momaqaldiroq bo'lishi mumkin. 16 va 17 aprelda ba'zi joylarda yomg'ir yog'ishi momaqaldiroq bo'lishi mumkin. 18 aprelda yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol o'zgaruvchan yo'nalishda 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 8-13 darajadan 12-17 darajagacha o'zgarib turadi. Kunduzi 11 va 12 aprelda 23-28 daraja iliq bo'ladi. Andijon va Namangan, Farg'ona viloyatlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. 11 va 12 16 va 17 aprellarda ayrim joylarda yomg'ir yog'ishi momaqaldiroq bo'lishi mumkin. 13 va 15 18 aprellarda yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol o'zgaruvchan yo'nalishda 5-10 metr/sekund tezlikda esadi. Respublikaning tog' va tog'oldi hududlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. Vaqti bilan yomg'ir yog'ishi momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Shamol o'zgaruvchan yo'nalishda 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 11 va 14 aprelda 2-7 daraja iliq, 15 aprelda 5-10 daraja iliq bo'ladi. 16 va 18 aprelda 0-5 daraja iliq bo'ladi. Kunduzi 15 aprelda 12 va 17 daraja iliq bo'ladi. 16 va 18 aprelda esa 3-8 daraja iliqlikgacha pasayadi.